Kechagi lag'monlarimiz ko'ramiz. Kecha qo'yaman deb esimdan chiqib ketdi. Hozir обед da endi ishlarimni qilib bo'lib обед layapman o'zim. Bismillah. Achchiq kechagi aytganimni. Judayam zo'r. И o'rtoqlar, judayam полезный, qaranglar. Ichida sabzi, keyin nima edi oti, qovoq, keyin garmdori, чеснок, ko'klari ham bor. Lekin judayam foydali achchiq bo'lgan. Ovqatlar bilan zo'r ketyapti. Shunaqa ayniqsa, voh, lag'mon bilan. Bu uyg'urcha lag'monmi, o'zbekcha lag'monmi, il uyg'ur bilan o'zbeklar qo'shilib ketgan zo'r kelinni lag'monlari bo'lgan, lekin zo'r, mazali chiqqan judayam.